Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Men xalqni kuzatib borayotganlar. Bugungi video obzor Mirzo Ulug'bek tumani sentral ochasida joylashgan 20 sotuv maydonga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadraturasi 1300 kvadrat metr. Bu ko'rib turgan joylar mana. Asnoviy bino. O video davomida binoning ichiga kirib, planirovkasi bilan va xonalarni ko'rsatib chiqaman. Hovli katta, birinchi mana hovlidan boshlaymiz. Chap tarafda qurilgan bino dam olish uchun mo'ljallangan. Bu joyda basen, sauna, barni stoyka, bilardni joylashgan. O'ng tarafda mana ko'rib turgan joyda garaj bilan qorovul xona bor. Ikkita xona axrana uchun mo'ljallangan. Men hozir ichkariga kirib ko'rsataman. Bu joyda zakriti garaj. İkita avtomat darvoza o'rnatilgan, to'rtta katta mashina sig'adiganlik joyi bor. Bu binonun orqasida orqa hovli bor. Letni kuxniya bilan zelenli zonaga ajratilgan joyi bor. Dam olish uchun mo'ljallangan binodan boshlaymiz. Bu joyda o'ng tarafda basen joylashgan, sauna, sanuzel va oshxona. Bu imorat uchun alohida o'zining oshxonasi bor. Bu joyda dush, hojatxona, mana bu joyda dush joylashgan. Hojatxona va katedi. Saunani ko'rinishi. Alohida basen uchun ajratilgan joy. Basenning razmeri uzunligiga 8 metr va eniga 4 metrni tashkil qiladi. Chuqurligi 1 metr 80 santimetr. Endi binoni ikkinchi qavatiga ko'tarilamiz. Bu joyda barni stoyka va bilardni joylashgan.
Şuna vesteye tapçan koyup, yok ki stol su koyup, dam olup oturalım, enjoy. Endi binoni orqa tarafiga o'tamiz. Aytib o'tgandek, u joyda zelenoy zonaga ajratilgan joy va yozgi kuxna joylashgan. Bu letni kuxnyaning ko'rinishi. Shu ko'rib turgan joylarda binodan chiqish uchun eshik qoldirilgan. Ya'ni oldi tarafi paradni vход va orqa hovliga chiqish uchun eshik qoldirilgan. Bu xonalarda mana ko'rib turganingizdek balkoni bor. 3 ta xonadan balkonga chiqsa bo'ladi. Demek bu joyda qorovulxona bilan zakriti garaj. Bu joyda dam olish uchun mo'ljallangan joy, ya'ni basen, sauna, bilyardni va sanuzel joylashgan. Endi asnoviy binoning ichiga kiramiz. Joyda mana prixoshka ikki taraflama kupeni shkaf yasatilgan. Va chap tarafda katta xol. Zal o'rnida foydalansa ham bo'ladi. Patalokka balandligi 3 metr 40 santimetrni tashkil qiladi. Xonalarni joylashtirish tartibi va to'g'rida sanuzel joylashgan. O'ng tarafda oshxona.
Joyda birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi bor. Va birinchi qavatdagi yotoqxona. Har bitta yotoqxonaning ichida alohida-alohida o'zini sanuzeli bor. Joyda mana garderob uchun ajratilgan joy. Shkaflari yasatilgan. Va birinchi qavatdagi spalniya komnatani ichidagi yuvinish xonasi. Demak, birinchi qavatda xol, spalniya komnata, oshxona va ikkita yuvinish xonasi bo'ldi. Ha, bu joyda gullarni qo'yib qo'yadigan joy ajratilgan zinaning tagida. Va videoni boshida aytib o'tganimdek, orqa tarafga, ya'ni hovli tarafga chiqilgan eshik qoldirilgan. Endi uyga ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Bu joyda 4 ta spalniya komnata, 4 ta garderob uchun ajratilgan joy va 4 ta sanuzel bor. Xonalarning joylash tartibi 2 ta xona chap tarafda va 2 ta xona o'ng tarafda. Joyda ham spalniya komnata alohida garderob uchun mo'ljallangan joyi va yuvinish xonasi. Demak, har bitta xona ichida garderob uchun ajratilgan joyi bor. Va ikkinchi qavatdagi 4-chi spalniya komnata.
Demek bu joy Mirzo Ulug'bek tumani, sentrum uchastkida joylashgan. 20 sotuv maydonga ega bo'lgan uy joy. 3ta binoni umumiy kvadraturasi holda ko'rib turganingizdek 3ta bino bo'ldi. Bittasi shu zakriti garaj, 2ta qorovul xonasi bilan dam olish uchun mo'ljallangan joy. Va hamda asosiy bino. Shu 3ta binoni umumiy kvadraturasi 1300 kvadrat metr. Umumiy 8ta xona va 8ta sanuzeli bor. Bu uy narxini opisaniga yozib qo'yamiz. Qiziqarganlar bo'lsa 99li 856 7080 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.